assalomu alaykum bugun sizlar bilan osongina tez tayyor bo'ladigan sansibasian chizkikni birgalikda tayyorlaymiz juda ham oson tayyorlanadi birinchi bizga kalexdan krem chis kerak bo'ladi idishga o'lchab sovolib ustiga shakar solib yaxshilab lopatkada aralashtirib olamiz bir xil bo'lgunicha aralashtirib ustiga chaqilgan tuxumlarni bitta bittadan solib yaxshilab venchikda aralashtirib olamiz bir xil holatga kelgunicha tinmasdan aralashtirishimiz kerak ustiga vanilin hamda kaeni yog'li o'ttiz uch foizli qaymog'idan solamiz qaymoqqa ozgina kraxmal solib yaxshilab aralashtirib buni ham massamizga qo'shamiz va venchikda bir xil bo'lgunicha aralashtiramiz tayyor massani qog'oz solingan qolipimizga solib tekislaymiz qog'ozinglar albatta namroq bo'lishi kerak duxovkada qizarguncha pishiramiz xuddi shunaqa liqillab turishi kerak o'rtalari yaxshilab sovutib qog'ozlardan ajratib kesib bemalol iste'mol qilishimiz mumkin ichlari xuddi shunaqa quyuq kremdek bo'lib turishi kerak ustiga shokoladlarni quyib mazza qilib muzdekkina qilib yeyishinglarni tavsiya qilaman hammaga yoqimli ishtaha keyingi videolarda ko'rishguncha sog' omon bo'linglar